xalqimizni har xil meva mahsulotlar bilan ta'minlash borasidagi ishlarni yanada takomillashtirishga qaratilgan ko'rgazmali seminar kengash o'tkazildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Joriy yilning 4-fevral sanasida O'rtaqala ovuli hududidagi Erkin Rasulov asalarichi fermer xo'jaligida yangi intensiv bog'lar yaratish, uzumchilikni rivojlantirish hamda xalqimizni to'rt fasl ham har xil meva mahsulotlari bilan ta'minlash borasidagi ishlarni yanada takomillashtirishga qaratilgan ko'rgazmali seminar kengash o'tkazildi. Ko'rgazmali seminar kengashda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, Qoraqalpog'iston Respublikasi fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqayer egalari kengash raisi Quvonishbay Nurimbetov, tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqayer egalari kengashi raisi Ilhom Polvonov hamda tumanimizdagi bog'dorchilik va uzumchilikka ixtisoslashtirilgan fermer va dehqon xo'jaliklari mas'ullari, soha mutaxassislari ishtirok etishib, tumanimizdagi mavjud mevazor bog'lar, yangidan barpo etiladigan intensiv bog'lar va serhosil navli uzumzorlar xususida to'xtalib, ayni paytda sohibkor bog'bonlar oldida turgan mavsum yumushlari, bog'larda bahorga tayyorgarlik bo'yicha amalga oshiriladigan dolzarb vazifalar bo'yicha o'zaro tajriba almashdilar. Nafaqat qishloq xo'jaligi korxonalari, balki tomorqa xo'jaliklarida ham uzumchilikni rivojlantirish, tokzorlarda mavsum yumushlarini sifatli o'tkazish, ayni paytda ko'mib qo'yilgan uzum toklarini bahor mavsumida ochish, zangilarga, simbag'azlarga sifatli ko'tarish va bog'lash, oziqlantirish ishlarini samarali tashkil etishga qaratilgan ishlar yuzasidan tushunchalar berildi. Tumanimizda qishloq xo'jaligining barcha sohalarini, shu jumladan uzumchilikni jadal rivojlantirish, tuproq unumdorligini, uzum toklarining hosildorligini oshirish, yetishtirilgan mahsulot sifatini yaxshilash hamda ularni kuz-qish oylarida zaxirada saqlash, xalqimizning meva va uzum mahsulotlariga bo'lgan talabini to'la qondirish maqsadida manzilli ishlar olib borilmoqda. Ayni paytda tumanimizdagi qishloq xo'jalik korxonalarida jami 693.6 gektar bog' va 290.1 gektar uzumzorlar mavjud bo'lib, ushbu bog'larda o'tgan yilda jami 6687.3 tonna meva, 2949 tonna uzum hosili yetishtirildi va mevalar yaxshilab saralanib, sovutgich va muzlatgichlarga joylashtirildi hamda arzonlashtirilgan narxda savdo yarmarkalari orqali xalqimiz dasturxoniga tortiq qilinmoqda. Bugungi kunda tumanimizda bog'dorchilikka ixtisoslashgan 35 ta qishloq xo'jaligi korxonalari va 4 ta uzumchilikka ixtisoslashgan mas'uliyati cheklangan jamiyatlari mavjud bo'lib, pakana va yarim pakana intensiv yangi mevali bog'lar 154 gektarga yetkazildi. Tumanimizda meva eksporti hajmini ko'paytirish hamda yurtimiz dasturxoniga sifatli va arzon meva mahsulotlarini yetkazib berish maqsadida 2021 yilda jahon standartlariga mos keladigan Turkiya texnologiyalari asosida intensiv usulda yana 500 gektar maydonga yangi bog'lar barpo etish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda qishloq xo'jaligi korxonalari tomonidan jami 413 ming dona ko'chat yetkazib berish bo'yicha shartnomalar tuzilgan. Bundan tashqari 2021 yilda tumanimiz uzumchilikni rivojlantirish maqsadida 1000 gektar maydonda, ya'ni 339 ta qishloq xo'jaligi korxonalariga qarashli yer maydonlarida tokzorlar barpo etish va yangi serhosil navli ko'chatlar yetkazib berish bo'yicha shartnomalar tuzish ishlari boshlab yuborildi hamda tokzorlar barpo qilinadigan maydonlarda sho'r yuvish, shudgorlash, yer tekislash ishlari olib borilmoqda. Ko'rgazmali seminarda Mang'it Omad savdo mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Azimboy Jumomurotov o'zi rahbarlik qilayotgan agrofirmada amalga oshirayotgan ishlar bilan ishtirokchilarni batafsil tanishtirib, yangi tok ko'chatlarini o'tkazish hamda ilk oziqlantirish bo'yicha o'z tajribalarini amalda ko'rsatib berdi. Lazerli uskuna yordamida tekislangan yerda tok ko'chatlarini joylashtirish, yil davomida yosh nihollarni parvarishlash, agrotexnik tadbirlarni to'g'ri tashkil etish, shuningdek uzum mevalarini turli zararkunanda hasharotlardan saqlash bo'yicha himoya tizimlarini yaratish haqida ishtirokchilarga batafsil ma'lumotlar berdi. Ko'rgazmali seminar kengashida tumanimiz bog'dorchilik korxonalari rahbarlari hamda bog'bon va ishchilari tomonidan tushgan savollarga tajribali bog'bon va soha mutaxassislari batafsil javob berdilar.